Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi mebelimizni Samarqand shahar Chortutga qo'yib berdik. Buni razmeriga keladigan bo'lsak, 4 metrga 3 metr balandlikda qilib yasab berganmiz. Ko'rishingiz mumkin, mana shunday chetlarini, taglarini kapuchino rangda qilib berganmiz. O'rtalarini oq цвет da qilib berganmiz. Korpuslari ham oq MDF dan qilingan. Klient xohishidan kelib chiqib, xo'p, bunga kiraverishdan mana shunday penal qilib berganmiz. Встроенный микроволновка bilan встроенный духовка ning joylari bu. Микроволновка lari ishlaydi. Встроенный духовка lari ham ishlaydi. 3 xil funksiyada ishlaydi. Undan keyin bu kishiga mana shu ishlaydi. Функциональный мойка ham 3 xil funksiyada ishlaydi. Masalan, sharshalalari bor o'zida. Bu bakalniki mana bu bo'ladi. Buni ochib ko'rsatmaymiz hozir. Buni ichida o'zida bo'ladi, masalan, taxtakachi. Keyin mana shu ikkita savatchasi bo'ladi. Sabzalari, narsalar yuvsangiz bo'ladi. Taglari masalan ochiq bo'ladi, TDF qo'yilmaydi. Sababi santexnika ham ertaga ulaganda qiynalmaydi. Buni ulashlarini klientlarimiz o'zlari santexnik edi, o'zlari ulab olganlar. Keyin o'rtaga mana shunday gazlarni qo'yib berganmiz, tepalarga вытяжка larini klient olib kelib bergan, polni ulab joylariga moslashtirib qo'yib berganmiz. Ko'rishingiz mumkin, tortmalarni qo'yib berganmiz. Tortmalar masalan katta-katta tortmalar, qanday mexanizm ishlatilgan. Tagi ham DF emas, laminat o'zidan ketgan. Taglari ham masalan tortma. Bu yerlarni ham tortma qilib berganmiz. Tortma ham ko'proq bo'lgan bo'lsin deganlar uchun. Bular ham tortma. Bu tomoniga masalan shkafcha qilib berganmiz, ichiga polkalarni qo'yib, ko'rishingiz mumkin, tepalarni mana shunday ikkitadan polka qilib ketganmiz, 3 ta kameralik qilib. Bu холодильник joylari, холодильник lar razmerlarini aytganlar, o'sha razmerlarga moslab yasab berganmiz. Tepalar masalan shkafcha bo'lib, холодильник ka korpus qilib berganmiz. Keyin bunga свеча larni qo'yib berganmiz. Свеча lar полный sensorda boshqariladi. Masalan, yonadi o'zi. Mana shuni ko'rishingiz mumkin. Taglarini roverda o'yib turib qo'yilgan frezerda. Bunaqa Akfixda emas yo двухсторонка izolyatda qo'yilmagan. Tepalari masalan shkafli bo'lgan. Xo'p, kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, Samarqand viloyati bo'ylab доставка, установка larimiz tekin. Agar boshqa viloyatdan bo'ladigan bo'lsangiz, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsa, kelishilgan holda доставка qilib beramiz. Bu akril materialda qilib tayyorlab berdik. Ustlari ham masalan российский столешница 4 santimetrlik, bunaqa 2,5 santimetrlik yo Toshkent столешница lari ishlatilmagan. Yaxshi столешница qo'yib berganmiz. Функциональный мойка mizda 5 metrdan ziyod bo'ladigan bo'lsa joyi bonus qilib beramiz. Agar 5 metrdan mayda bo'ladigan bo'lsa, 500 ming so'm доплата si bor.